Ortimda boya sahna ortida ko'rgan Valeriy Milashni chiqdi. Hozir ko'ramiz, qanday bo'ladi. O'sish bo'layotgani baribir ko'zni quvontiradi. Shunday ko'rinishda bo'lsa ham. O'tdimmi men kostyumni? Buni keyin aytamiz. Yo, hozir ayting. Yo, Angrena kim o'tirmoqda? Bunga telefon qilib chiqamiz hammaga. Hozir biz buni videosini professional o'qituvchilarga ko'rsatamiz, professional aktyorlarga ko'rsatamiz. Ketmayman-da. Unda bir haftalar qolib ketib qolasiz. Yo, ketmayman, men shu yerda turaman. Qaray, ertaga biz kastingimiz bor-da. Ertaga kasting bor. Agar biz ertaga ko'p odam keladi, uspet qilmasak, iningga boramiz, tushunasizmi? 3 kun olinadi. Uni material kontrol bir hafta vaqt ketadi, ko'rib chiqib anaqa joyda sizga yetib oriladi telefonda. Yo'q, hozir men tayyorlagan narsalarimni chiqarishga qo'ymanglaring. E, bu tushunarli, yozib ketamiz. Ko'rsatdingizmi hozir? Ko'rsatganim yo'q. Demak, qaysi tomonsiz, ya, raqsga tushiraman, sizga raqs kerak emas, demak. O'ynaganim oxirigacha ko'rmadingiz-da? Yo'q, raqs tomonlama yaxshisiz. Bizga yozib ketamiz. Ko'rgan narsamiz bo'ldi-bo'ldi qilib ketamiz. Hozir rahmat, o'tdimmi yo'q, shuni ayting menga. Ha, uni qanaqa aytaman hozir? Yana sizlarga nechta qizlar kiradi, bilmayman-ku. Hozir bilmayman, lekin chiqib ketmayman. Karachi bo'lmasin. Hech narsani hal qilmaymiz. Mana hozir shuncha sumka bo'lib yotibdi. Buni biz yomoni bo'yapti, lekin hozir mana bitta ko'ringlar. Ko'ringlar. O'tsangiz ham o'tmasangiz ham xabar beringlar, xavotir olmang. Ketmayman hozir. Hozir biz qaytib bo'lmasa bir hafta shu yerda kutib turing. Bir haftada chiqadi bu javobi. Hozir. Ana komit aka jo'tamizda chiqaylik. Xafa bo'lish yo'lmasin. Xafa bo'lishga o'xshab ketyapti, to'g'risi. Mana shunaqa deb o'ylayapman. Boshqa kameralarga stop beriladi, lekin bizningiga stop berilmaydi. Bizning shotda. Sizlarga hozir bildim beringiz. Mana shu yerda o'tiramiz. Bir o'tib turing, mikrofonni olmang, shu yerda o'tirib turing. Va mikrofonni berib qo'ying, sizga ishonchli bo'lib turamiz. Sizlar Parantez qilib qarang, siz Angrendan kelibsiz-da, Navoiydan kelganlar, Surxondaryodan kelganlar ko'chada kutib turibdi, shularga hurmat qiling, iltimos. Ashturbi. Xo'p, Ashturbi, hech kim qarshi bo'lmaydi, mikrofonni bering. Hozir shuncha siz qiz bolani sharmanda qo'yasiz, buni qo'yishingiz, o'g'il bola bilan tushmaydi. O'rtoqlar bu yerda nima deyishi bilmayapman, hozir bu yerda janjal bo'lib ketmasa bo'ldi ish qilib. Men hayronman. Sekin, iltimos, baqirmanglar. Tinchlik saqlanglar. Stop, mikrofon o'chirib turinglar. Yo, siz hozir qarang, qiziqmisiz, men sizga qanaqa sizga javob beraman, o'tasiz. Sizdan keyin nechta yana odam kiradi, qayerdan bilamiz? Bo'ldi, o'tdingiz, rahmat. Rahmat. Uz.net taqdim. Siz hozirdan bilganmisiz? Kim hazil qildi hozir? Qatdi, mana. Siz o'ynadingiz, xafa bo'lishing yo'q. Qarsangilar.